Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun. Bugun mana ishxonada yangi sabvuferlar kelgan. Hozir bittasini ochib ko'ramiz. Akam ichini kichkina sabvufer kelgan, ixcham, juda ham qulay, zo'r. Kuzatib tursanglar, hozir to'lni ko'rsatib beraman ochib, karobkadan qanaqa, nima. Boshqa sabvuferlarga sal o'xshamaydi, ko'rinishi ham chiroyli. I ixcham qiling. Mana sabvuferimizning ko'rinishi, karobkani ochib biz ko'rdik, mana shu ichini qanaqaligini. Xo'p. Sabvuferimiz 210 A modeli ekan, 1000 wattli sabvufer. Endi buni sekin ochib ko'ramiz. Karobkamizni ochib oldik. Ichidan mana bu regulyatorimizdan chiqdi. Regulyatorimiz o'sha baland past qiladigan regulyator. Alohida sabvuferi, regulyatori ham bor. Boshqa buferlardan farqliroq bo'lib, mana shu narsasi ham bor ekan. Biz bilsanglar gap. Ezifer sabvuferlarni ko'p qo'yamiz, Nakamichi ham qo'yganmiz. Oldingilarda regulyator yo'q edi. Endi mana komplektdan regulyator ham chiqyapti. Bu bitta plus buni boshqalardan farqli bo'lib qan narsasi. Hop, kitobini ko'ramiz. Bu yakontrida ekan, mana bunisi. Hop, kitobda mana nominalni mo'shtasi 100 wattligini ko'rsatib qo'yibdi. 1000 wattlik yozilgan o'zi. 90 dB da o'ynayapti, 40 Hz dan 160 Hz kerakli ma'lumot shu menimcha. Svetchilar yonida joylashgan, svetchilar ko'rinishi, qaysi simga nimaga javob berishini ko'rsatib qo'yibdi. Hozir ochganda ko'ramiz. Sabvuferimiz karobkani ichida yana bitta karobka bor ekan. Ikkitali karobka. Karobkani ichida zapasni predagrantsiyali bor ekan bitta. To'rtta samorez bilan. Samorez nima kerak men lekin bilmadim. Sabvuferimiz mana bu tik qismi. Tik qismida ko'rayotgan bo'lsangiz, tayyor lipuchkasi bor. Alohida yopishtirib yurilmaydi, ko'chib ketmaydigan qilib shu zaklovka bilan urib qo'yishdi. Mashinani bagajiga qo'yganda gilamiga shunday yopishib olib, o'zi ushlab turadi, sirpanmasdan. Shu narsasigacha o'ylab qo'yilgan. Hop, sabvuferimizni yon qismi, yon qismida usulitil joylashgan. I mana usulitilimizda plus minus, включение, bu yerda regulyator simi, tulpalar uchun joy. Qilingan mana bu yerda fayllarimizni o'zgartiradigan i predagrantsiyamiz bor. To'rtta samorezimizni kerak joyi yo'q ekan. Buni menimcha svetchilik komplektiga o'xshab samorezdan qo'shib sovardi. Hop, mana bu tarafda ozgina uklon bor. Bu o'sha mashinani bagajiga tirab qo'yganimizda sidenani ukloniga taqalib turish uchun mo'ljallangan. To'r burchak bo'lsa, mana shu orqasi bo'sh qolib ketadi. Bu yerda uklonni hisobiga mana qismlariga tegmaydi. Mana sim uchun ozgina joy qoladi i bu bagajga taqalib turish uchun mo'ljallangan. Hop, oldi qismiga kelsak, mana sabvuferimizni chiroyli katta setka qilib qo'yibdi, zashyonni qilib. Setkaning ichida 10 tali, shu 10 razmerli sabvufer turibdi. Sabvufer chetidagi gublari katta ekan. Xuddi yaxshi sabvuferlik ko'rinib turibdi ko'rinishidan. Bu sabvufer yana bitta qizil tarafi, bu teshigi yo'q, boshqa sabvuferlarga o'xshab. Fazilmetri yo'q-da, butga mana bunaqa bas uchun yana alohida o'ynaydigan rezina qo'yilgan. Bu ham sabvuferga o'xshab turibdi ko'rinishidan, lekin sabvufer emas, bu prosta bo'sh narsa. O'sha bas bo'lganda u yoqdagi basni bu yoq tarafga o'ynatib, o'sha rezonans berish uchun mo'ljallangan. Agar bilsanglar, kichkina o'sha bits sabvufer kolonkalari bor. O'sha bir yog'ida kolonka, bir yog'ida shunaqa narsa bo'ladi o'ynaydigan. Xuddi shunaqa qilib yig'ilgan ekan. Sabvuferimizni qo'lda o'sha ko'rsataman. Razmerini ko'rsatsam, kichkinagina. Hozir bitta jentrani bagajga ham qo'yib ko'ramiz. Razmerini ixcham, ixchamligi zo'r. I o'ynash ham bu odasiga ancha zo'r. Mana mashinaga qo'ydim. Ko'rayotgan bo'lsanglar, bagaj orqasida mana klon joyiga kakras aytganimdek joy egallamaydigan bo'lib turibdi. Bu endi Gentra bu, Sparkka boshqa mashinalarga ham bemalol sig'adi. Shunaqa mo'ljallangan Gentrada zo'r bo'lib turibdi bir chekkada. Shuni qo'yib qo'yiladigan sumka bor-ku bagaj, o'shandan ham kichkinaroq turibdi. Buni bunaqasiga qo'yib ko'ramiz, bunaqasi qo'ysa ham bo'ladi. Gentrada joy muammo bo'lmagani uchun xohlaganimizcha qo'yamiz. Qolib turib yo tarafga qo'ysak bo'ladi, mana qilib bunaqa ham zo'r turar ekan. Turishi ham zo'r. Mana sabvuferimizni ko'rdinglar. Ixchamga tuzilgan. Nima mashina bo'lsa ham hammasiga qo'ysak bo'ladi, qulay. Endi katta mashinalarga baxtli bo'lmas, chunki bas bagajdan salon kirish mumkin, lekin jentradan boshlab hamma mashinaga bo'ladi. Basa o'zgarishi zo'r, kichkina bo'lgan bilan.
sabufer alohida olib, svetil alohida olib mashinaga o'rnatib qo'yasiz. Sa o'rgarchilik bo'ladigan holatdan ko'ra bu yaxshiroq holat, chunki shunday qo'yasizlar, ham yana bunga shtekir ham qo'yamiz. Shtekir shundan usib turib, kerak emas payt olib qo'ysa ham bo'ladi. Yana o'z o'r taraf shu kanal holatlari muzga agar bu fer bassa boshi olib yoqmaydi ham bo'lsa pasaytirib qo'ysak bo'ladi. Shunaqa qulayliklar ham bor. Siz bo'lsa murojaat qilinglar, safarda ham chiroyli qo'yib berishga tayyorman.